Ikkinchi qavatdan uy olaman deb yurgandingiz-u, aksiga olib, bizga qo'yilgan shu qavatdagi uylar bir pasda sotilib ketyapti. Hech qisi yo'q. Foydali maydon loyihamiz orqali sizga aynan ikkinchi qavatda joylashgan, narxi ham sizni xursand qiladigan uy topib keldim. Qani bitta like bosingchi. 42 kvadrat metrni egallagan asli 2 xona, 3 xonaga aylantirilgan shu uyga nima deysiz? Xonalarni ehtiyojingizga qarab taqsimlab olaverasiz. Gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Bu tomonidan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Uydagi hamma yo'qni olib chiqib ketishadi. O'zingiz xohlagan mebel va jihozlar bilan to'ldiraverasiz. Narxini $21,700 ga aytishyapti. Ekranda ko'rsatilgan nomer egalarining nomeri. Bog'lanib, kelishib, baraka qilaverasiz. Manzilga qiziqish ortdimi? Marg'ilon shahar, Vostok, Mustaqillik ko'chasi 523-uyda joylashgan. Mo'ljal Diana go'zallik saloni arqasi. Uy olaman deb yurgan nechta tanishingiz bor? Videoni hammasiga jo'natib qo'yasiz-a?